Chorak kilo yong'oq bering. Xo'p, bo'ladi, afandim. Turon Yahyo, afandiga eng yaxshilaridan qo'y. Oling. Menga tekshirib solyapsiz. Ammo nega unga unday qilmadingiz? Siz bilan teng bo'larmidi, og'a? Siz butun boshli ahiylarning ish yurituvchisisiz. Ha, men ahiylarning ish yurituvchisiman. Bu qilgan haqsizligingizga javoban do'koningizni yopsamchi, pulimni qaytaring. Ahiylarning hurmati bilan emas, pulim bilan olishni istagan edim yong'oqni. Chorak kilo soling. Xo'p bo'ladi. Ahvolingiz qalay? Borimga shukur qilaman. Shukur deyman u, lekin aytishga tilim bormaydi. Tinchlikmi? Uyimdagilarning qorni bir kun to'q bo'lsa, 3 kun och. Sog' bo'ling. Tinchlikmi, afandi? Chorak kilo soling. Hayotingiz qanday? Alloh bergan 3 farzandim bor. Ziyodasiyla baxtlimiz. Oling. Nega borib kelib yuribsiz? Dardingiz bo'lsa ayting. Qidiryapman, og'a, qidiryapman. Adolatni. يا مرحبا.